diqqat qiling. Biz yana milliy telekanalda Zakovat intellektual o'yinlarda ko'rishib turibmiz. Qishki mavsum o'yinlarimiz davom etadi. Bugun 2-chi o'yin. Bugungi o'yinda qatnashadigan ishtirokchilarni davraga taklif qilamiz olqishlaringiz bilan. Maysara Ochilova, Respublika ma'naviyat ma'rifat markazi mutaxassisi. Nazokat Abdusaitova, Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti 3-chi bosqich talabasi. Nodirxon Turg'unova Niktuvaring, O'zbekiston davlat jahon tillar universiteti 4-chi bosqich talabasi. Nodira Bahromova, O'zbekiston davlat jahon tillar universiteti 4-chi bosqich talabasi. Jamoa sardori Madina Mirza Rahmatova, O'zbekiston milliy universiteti 3-chi bosqich talabasi. Qizlarimizga qarshi o'z savollari bilan qatnashuvchi muxlislar bilan tanishib olamiz. Marat Mamutov Nukus shahridan, Muzayam Axtamova Qorovul bozordan, Nafisa Misriddinova Sergelidan, Ahadbek Madrahimov Dang'aradan, Feruza Haqberdiyeva Pastdarg'omdan, Sherali Tursunov Termizdan, Pardavoy Umrzoqov Oqoltindan, Abdulaziz Sultonov AQShdan, Maryland Universitet talabasi Ozodbek Ashurohunov Qo'rg'ontepadan, Behruz Og'aniyozov Olotdan, Xolida Ochilova Toshkent shahridan va blitz savollari intellektual o'yinlarimizni boshlaymiz. Hisob 0-0. Birinchi raund. Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, xayrli oqshom aziz bilimdonlar. Sizlar bilan navbatdagi o'yinda ko'rishib turganimizdan xursandmiz, boshimiz ko'klarga yetyapti. Buni ustiga o'zbekona aqlli qushli qizlardan tashkil topgan jamoa o'yinida ko'rishyapmiz. Qizlar kayfiyat yaxshimi? A'lo darajada. Ha, Madinaxon, yaxshimi? Yaxshi. Salomat bormisizlar? Hammasi yaxshimi? O'tgan mavsumdan keyin mana endi ko'rishib turibmiz. Natijalarni bugun ko'ramiz. Nafisa Misriddinova. Nafisa Misriddinova Sergeli Toshkent shahridan savol muallifi. Ochig'ini aytaman, bu ayol o'zi savol muallifini onasi qizimiz xohlamadilar o'zlari nomlarini e'lon qilishi. Mayli, onamdan chiqsin dedim. Onangiz axir sizni onangiz bo'lgani uchun ruxsat beramiz deyildi va shu qizi ayolni nomidan savollar o'ynaladi. Nafisa Misriddinovaning savoli. Diqqat. Endi ekranga qarashingiz mumkin. Bu Fransiyadagi eng keksa binoning surati. 700 yil oldin qurilgan bu imorat hali ham saqlanadi. Diqqat, savol. Nega bu uyning birinchi qavati ikkinchi qavatdan, ikkinchi qavatidan uchinchi qavati kengroq qilib qurilgan? Vaqt ketdi. Fransiyada 700 yil oldin ko'p saqlangan. 700 yil oldin saqlanishi bo'lsa, bir-birini qoyib qo'yibdi. Yoki pastki qavatdan suv bosib, keyin past mana bu balki birinchi etajida u uy egasini o'zi yashab tepaga kvartirant qo'ygandi. Birinchi etajni keyinroq qilsa yo'l bekilib qoladimi? Yo'l toraytirib qo'yishi mumkinmi? Ikkinchi amaliy maqsad kerak, amaliy maqsad. Nega? Bir-birini yerni tejashmi? Yerni tejash. Yer birinchi etaj kichkinaroq. Shu ikkinchi qavatgacha suv bosgan bo'lsa, u yoq o'parilib tushganda keyin birinchi etajchi. Keyin birinchi etaj mustahkamroq bo'lishi kerak emasmi uning uchun? Fransiyada. Ha, bu nazokat varianti yaxshi emasmi? Yo'li yo'li tejash? Yo'l torayib qoladi. Yo'l emas, umuman yerni tejash. Vaqtingiz tugadi. Marhamat, javob beshtaylik. Assalomu alaykum muhtaram boshlovchi. Va alaykum assalom. Qizlarimiz yaxshi odati bor. Hammalari oxirgacha salom beradi. Men bilaman buni. Marhamat. Birinchi savolga javobni Nazokat Abdusaidovadan eshitamiz. Marhamat Nazokat. Demak, javobimiz shu to'xtamga keldik. Yo'lni toraytirib qo'ymaslik uchun
birinchi qavatlar va ikkinchi qavat nisbatan kichikroq qilib ishlangan. Birinchi qavat deb kichkina bo'lishiga, tor bo'lishiga sabab yo'lni toraytirmaslik. Yo'lni kengroq qoldirish, yo'lga ko'p zarar yetkazmaslik, to'g'rimi? Shunday. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Orangizda kimdir shu fikrni aytdi hali bir muhokama paytida. To'g'ri endi muhokamada aytilaveradi. Lekin meni qulog'imga shu issiq kirdi-da shu javob. Shu javobni qaytarmagan qizlar dedim. Kuzatdim, oxirigacha kuzatdim. To'g'ri javob, chunki pastki qavat egallagan joyiga qarab soliq to'langan. Soliqni kamroq to'lash uchun qilingan 0.1%. Madina Mirza Rahmatova jamoasining ikkinchi o'yini bo'lyapti. Madina birinchi o'yindan keyin jamoa a'zolari hayotida qanday o'zgarishlar bo'ldi? Shunaqa savol bersam bo'ladimi? Hozircha shaxsiy hayotda o'zgarish yo'q, lekin bilim borasida o'zgarish bor. Ko'cha kuyda tanishyaptimi? Ha, ko'p jamoat joylarida tanib, sizlar zakovatga chiqqansizlar deb bir aytishyapti. Madina emas, yulduzsan, yulduz deyishyaptimi, yo'qmi? Halicha yo'q. Davom etamiz. Ikkinchi raundni e'lon qilaylik. Qizlarni ko'p musobaqalarda ko'ryapman. Bizda hozir juda ko'p musobaqalar o'tayapti. Mana shunday musobaqalarda mana shu jamoani qizlari juda aktiv. Quvonarli tomoni o'sha turnirlarda g'oliblari ham bo'lishyapti. Bir ikkita turnirlarda g'oliblar bo'lishdi. O'zim shaxsan qatnashdim mana shunday musobaqalarda demoqchiman. Xolida Ochilova. Xolida Ochilova Toshkent shahridan gastroenterolog. Bu savol kuzgi mavsumdagi o'ynalmay qolib ketgan savol edi. Unchalik qiyin savol emas qizlar. Juda chuqur o'ylamanglar. Dunyo televideniya tarixidan ma'lumki, 1960-yillardan AQShda televideniya juda ommalashgan. Hozir televideniya xodimlaridan prime time qachon bo'ladi deb so'rasangiz, kech soat 19 dan 22 gacha deb javob berishi aniq. Ammo 1960-yillarda AQShda prime time kunduzi bo'lgan. Diqqat, savol. Nega 1960-yillarda prime time kunduzga ko'chgan? Sababini ayting, vaqt ketdi. Kinoteatrlarga bog'liq emasmi? Hamma ham uyda televizor olmagan bo'lsa. Kechgacha faoliyat yuritmasligidan emasmi? Televideniyani. Yo, kunduz qanaqa musobaqa bo'lganmi? Matchlarmi? Tushlik payti ko'radimi? 60-yillarda qanaqa voqealar bo'lgan? AQShda 61-yil fuqarolar urushida. Rangli televideniya o'sha paytlardan rivojlangan rangli televideniya. Nimaga kunduzi? Kunduzga. Bu televideniyaning ishlariga bog'liqmi yoki tomoshabinlargami? Tomoshabinlar vaqtini hisobga olgan bo'lsa, ularda qanaqadir yangi mashg'ulotlar paydo bo'lgan. Tomoshabinlarning vaqtini hisobga olaylikchi. Kunduz kuni tushlikka chiqadi. Xo'p, 60-yillarda televideniya keng tarqalganmida aholi orasida? Televizor bo'lganmi hamma uyda? Masalan, hamma ham kechqurun hamma uyda bo'lmagan. Karantin bo'lmaganmi? Karantinda hamma odam uyda o'tiradi. Kechqurun qayga borish mumkin? Aylanishga ko'chgan u qavog'i bo'lsa misol uchun. Ispanka 1917 bo'lgan. Boshlarida bo'lgan. Efir boshlarida bo'lgan. Muddatda bo'lib, efir juda qisqa muddat bo'lib, anaqa qila olmay qolmagan. Hozir qaysi birida to'xtandingiz? Kunduzi. Televizorga kechqurun ishlamaganmi yoki odamlar ko'proq yig'ilib tomosha ko'rganmi? Odamlar uyda o'tirib ko'ryapti-da. Shunga sabab kerak, sabab. Vaqt bo'ldi. Madina yutqizayotgan paytda klub yordamini olishingiz mumkin. Qachon olishingiz? Bu sizga bog'liq. Men aytib qo'yayapman hozir. Marhamat, javob. Nega 1960-yillarda prime time kunduzga ko'chib qolgan? Nega? Bir. Klub yordamini olamiz. Klub yordamidan foydalansanglar, marhamat 20 soniya muhlat. Bizim aslında
Vaqt bo'ldimi? Juda ko'p. Juda variantlar ko'payib ketdi. Qiyinchilik qolmasa bo'ldi qizlarga. Lekin to'g'ri javoblar ham bo'ldi. O'zim javob berib ko'raman. Marhamat. Demak, bilamiz, 60-yillarda AQSh va Vietnam o'rtasida urush yuzaga keladi. Balkim erkaklar urushga ketgan va uyda ayollar qolgan. Ayollar kunduz kuni uyda bo'ladi va albatta ular kunduz kuni televizor ko'rishadi. Sababi shudir. Qabul qilamiz va aniq javobga o'tamiz. Demak, 1960-yillarda prime time kunduzga ko'chib qolishini sababini so'radik va ular uyda ayollar degan javobni berishdi. Qaysi javobni qabul qilishimiz kerak? Ayollar uyda o'sha paytda qolib ketishgan va ayollar asosan kunduz kuni televizor ko'rishgan. Qabul qilamiz. Muzaffar Husan Xo'jayev, shuyotdamisiz do'stim? Shuyotdaman. Ha, qadirdonim. Siz qadirdon bo'lib qolyapsiz, bilimdorlarga emas, shaxsan menga va muxlislarga. Eng qiyin vazifani menga tashlaysiz. Ha, sizga tashlaymiz-da shunaqa, chunki sizni bekorga chaqirmadik bu yerga chorlab. Diqqat bilan eshitdingiz, ularning javobini ham eshitdingiz, ha? Endi meni qo'limdagi to'g'ri javobni eshiting. Hatto mashhur firmalar ham o'z mahsulotlarini kunduzgi vaqtda reklama qilishni xohlashgan. Chunki prime time kunduzi. O paytda ko'p ayollar uy bekalari bo'lishgan. Ularga atalgan melodrama seriallar faqat kunduz kuni ketgan. Ayollarga zarur mahsulotlar reklamasi ham shu seriallar ichida ketgan. Demak, bularni javobiga bizni javobimizda o'xshashlik bormi, Zafar? 99% bor. Bir-bir. Bir-bir. Hatto mashhur firmalar ham o'z mahsulotlarini kunduzgi vaqtda reklama qilishgan. Demak, ayollar ko'p bo'lgan uy bekalari hammalariga o'sha seriallar ichida ketishi qilingan. 3-chi raundni e'lon qilamiz. Bilmayman nega men anaqaga bordim. O'tgan savolda qizlarimizning javoblariga, ha, nimaga borganimni aytaman. Urush qo'shganiga bilaman, o'ylanib qoldim-da, urush aloqasi yo'q edi bu savolga, lekin bular urush qo'shganiga, lekin asosiy maqsad shaharda bo'lgan. Behruz Og'a Niyozov Buxoroni Olotidan. U yigitni savollariga o'taman. Marhamat, ekraningizga qarang, ayol surati namoyish etilmoqda. Ikkinchi jahon urushi davrida 5 oy tez yordam va harbiy yuk mashinasi mexanigi haydovchisi bo'lib ishlagan bu ayol keyinchalik leytenant unvonini ham olgan. Otasi erkalab Libet, eri erkalab Kabik deb chaqirgan. Diqqat, savol. Gap kim haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Muhtaram boshlovchi, bizda muddatdan oldin javob mavjud. Marhamat. Marhamat. Javobni Nodira Turg'unova beradi. Nodira. Men juda ham ko'p buyuk shaxslarning tarixi haqida qiziqib turaman. Rasmlardan tez payqab oldim. Bu rasmdagi inson hozirda Buyuk Britaniya qirolichasi bo'lmoqchi, Elizabet II xonim. Demak, sizning javobingiz Elizabet II. Xuddi shunday. Mana shu ayolmi? Ekrandagi qarang. Xuddi shu. Bu ayol Elizabet II. 2-1. Tabriklaymiz. 2 ochkoni ham oldinglar. Bizning yana bitta kattakon bir ishimiz, rejamiz bor. Bu talabalar shaharchasidagi bino hisoblanadi. Maxsus bino, intellektual markaz qurilyapti bu yerda. Mana shu ishga tushsa 10 minglab talabalarni biz
u yerda yig'a olamiz, musobaqalar o'tkaza olamiz, u o'z joyiga, o'z bag'riga oladi. Bir vaqtda yuzlab jamoalar u yerda qatnasha olishi mumkin. Bu joyda xohlagan jamoalar kelib, hech qanday sarf xarajatsiz o'yinlarda qatnashishlari mumkin bo'ladi. Butun Toshkent yoki misol xohlagan joydan kelib qatnashishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda bir necha xil o'yinlarni biz tashkil etamiz. Kelajakda bu kelajagimiz ham bor bizda. Yangi O'zbekiston parkida quriladi. Prezidentimiz fikricha ziyolilar bog'i bo'ladi u. Matematiklar saroyi, kimyogarlar saroyi, adabiyotchilar saroyi kabi ilm ahli to'planadigan yuksak saviyadagi majmua bo'ladi. Sog'-salomat bo'lib tursak, birgalikda bu ishlarni amalga oshiramiz, nasib qilsa. Davom etamiz. 2-1, 4-chi raund. Tasavvur qiling, bir vaqtning o'zida yuzlab jamoalar o'tirib bitta savolga javob izlashsa, u yerda qanaqangi ruhiyatni sezish mumkin. Albatta, biz uni qo'llab-quvvatlashga tayyor turibmiz, savollar bilan, boshqa-boshqa mavzular bilan. Qani ko'ramiz, keyingi savol Pardavoy Umrzoqov. Bizni keksa muxlislarimiz bor, ana shunday muxlislarimizdan bittasi Pardavoy Umrzoqov, mana suratlari ham bor. Sirdaryoni Oqoltin tumanidan. Savollar bir muncha qiyin demayman-u, o'ylash talab etadi. Osiyoda eng qimmat ko'chmas mulk Yaponiya va Bangkokda ekan. Bangkokdagi qimmat uylar albatta markazda bo'lgan. Bundan ham qimmatli uylar esa uning atrofidagi uylar bo'lgan ekan. Diqqat, savol. Bangkokda qaysi hududdagi uylar narxi eng qimmat? Vaqt ketdi. Metroga yaqinmi? Metroga yaqin, chunki zilzila xuddiyadigan metroda. Tirikchiligi dengizda emasmi ularni? Dengizda. Lekin hamma joyi baliq, yaxshi dengiz atrofi. Xo'p, yaxshi. Boshqa ham port shahri, o'zi port уже hozirda atrof joylashgan turib ko'p qimmat degan. Bangkokka Fujiyama ko'rmaydi. Hozir lekin ko'p qavatli anaqa-ku. Toza havo izlab anaqa qilishmaydimi? Bangkokda nega odat? Nega qimmat ekan? O'sha joyda turib qimmat ekan. Bo'ldi, dengiz varianti yaxshi. Yana baliqdan bo'ladigan bo'lsa, turistlar shep ichadi bilan ko'chmasin, qimmatiga ham anaqasi ko'p. Yer qimirlashlari bo'ladi. Dengizdan ko'chmas mulkdan qanaqadir foyda kelishi kerak odamga. Bangkokdagi qarta mashhur joylarni bilmaymiz. Uning atrofidagi uylar. Bangkokka masalan turistlar nima uchun boradi? Shunga qarab o'ylab ko'raylik. Asosan dengiz, dengiz kurortlari yo'lda mashhur bo'lmoqchi. Bangkokda ham, Yaponiyada ham dengizga. Ha, birorta e'tiborga sazovor joy, mashhur joyni bilmaysizmi? Baliqchilikda qolamizmi yoki boshqa narsa? Aytaveringlar. Vaqt bo'ldi. Dengiz atrofi yaxshi. Vaqtingiz tugadi. Marhamat. Taram boshlovchi javobni Nodira Bahromova beradi. Nodira Bahromova. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi. Va alaykum assalom. Marhamat, javob bering. Bizning fikrimizcha, bilamizki, Uzoq Sharq mamlakatlarining asosiy tirikchiligi dengizdan bo'ladi. Shundan kelib chiqib, dengizga yaqinroq bo'lgan joylardagi ko'chmas mulklar qimmatroq degan bir to'xtamga keldik. Metro deganingizda ja maza qildim-da shu javobga. Toshkentda metroga yaqin joylar qimmatroq deyo. Balki shundan shu fikr kelgan bo'lishingiz mumkin. Sizlarning javobi qabul qildim va aniq javobga o'tamiz. Eng qimmat uylar demak markazda, undan ham qimmat uylar esa qirol oilasiga yaqin uylar. Qirolga qo'shni bo'lish hammaga ham nasib qilmaydi. 2-3. 2-3. Pardavoy Umrzoqov, Oqoltinli muxlisimizga 2 million tortib qilinadi. Kapital Bank tomonidan. Savol yuboring aziz muxlislar, savolni javobsiz yozayotganlarga yana ta'kidlab qo'yaman. Javobsiz yozish mumkin emas. Savolni javobi, manbasi, fotosurat, telefon raqam bilan albatta jo'nating. Hisob 2-3. Qizlar pasayib qolmanglar.
Ketdik. 5-chi raund. Birinchi o'yinda Nodira Bahromova eng faol bo'lganda, adashmasam. Farg'onalik singlimizga kim bo'ldi o'tgan safar? Nodira Bahromova. Lekin Maysara bugun negadir passivroq. Mana 4-ta savol o'ynadik. Men ovozlarni deyarli eshitganim yo'q. Eshitayotgandirman, lekin ovozlar o'zgarib qolganmi deyman-da. Ana mana shu paytda blitz tushgani ham balkim sizlarga qo'l kelar. Blitz savoli tushdi. Mo'min Shukurov Qashqadaryo Chiroqchidan pedagog mana shu muxlisimizni savollari o'ynaladi. Demak, sizlarga u kishini tayyorlab yuborgan bir nechta savollardan 3-tasini ajratganmiz. Birinchi savol Kristofor Kolumb mavzusi ekan. Amerigo Vespucci qit'aga Amerika nomini berguncha Kristofor Kolumb uni boshqa nom bilan atab turgan. Savol qaysi nom bilan vaqt ketdi? Hindiston. Yangi olamligini bilmagan va o'lib ketgan. Yangi dunyoda ko'p yuritiladi-da. Kartada kirib Hindiston boshqa. Hindiston emasmi-da? Yangi prosta Hindiston. Hindiston bekorga indeksiyam hindu hindu demagan. Indeksiyalar deb atashgan. Xo'p. Yana San Salvadorga aloqasi yo'q-a? Birinchi tushgan kelishgan. Kolumb o'zi indeksiyalari ko'rib. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi, javob. O'zim javob berib ko'raman. Marhamat. Amerika deb atalishidan oldin Hindiston deb atalgan. Hindiston deb atalgan. Men Kristofor Kolumb uni qanday ataganligini so'radim sizdan. Kristofor Kolumbni javobini men sizlarga hozir aytaman. Bu joyning nomini Kristofor Kolumb yangi dunyo deb atagan. Yangi dunyo edi. Sal shoshib qo'ydingiz. Ular Hindistonga boramiz deyishgan, lekin ular boshqa joyga borib qolishgan. To'g'ri javob yangi dunyo edi. 3-2 yutqizdinglar bu raundni. Demak, Mo'min Shukurov chiroqchilik muxlisimizga 3 million tortib qilinadi. Capital Bank tomonidan. Hurmatli muxlislar, zakovat o'yini sizlardan keladigan savollarga quriladi. O'yinda qatnashib g'olib bo'layotgan muxlislarga homiylarimiz tomonidan juda ko'p pul mukofotlari berilmoqda. Ekrandagi manzilga savolni javobi, manbasi, fotosurat, telefon raqam bilan yuboring. Savolni javobi yoki fotosurat bo'lmasa u o'qilmaydi. Yana qaytarib charchamayapman. Bizga savolni javobi bilan kerak. Pul mukofoti yutganlar ekrandagi beriladigan telefon raqamiga sim qoqing. Nega shu fikrga keldingiz? Nega ko'pchilik dadil yangi olam, yangi dunyo deb turganda nega bu fikrga o'tdingiz? Sizni nima undadi? Menimcha intuitsiyam shuni aytdi shekilli. Yana bilmadim. Intuitsiya. Bilmadim sizda bu o'yinda men qandaydir bir o'zgarishni sezyapman. Qanday o'zgarish ekanligini hali topolganim yo'q, lekin qandaydir o'zgarish bor. Yaxshi tomonga bo'lgan o'zgarish. Yaxshi tomongadir balkim, lekin ko'p atrofdagilar bilan fikrlashishingiz kerak. Fikrlashyapsiz-da, ko'proq o'zingiz fikringizda to'xtalyapsiz. Shunga o'xshagan holatlar bo'lmasligi kerak. Mana Bobur Yoqubdan so'rang, misol uchun shunaqa paytda Bobur Yoqub nima qilish kerak? Qani aytingchi, Bobur. Eshitish kerak muhtaram boshlar. Atrofdagilarni. Albatta. 5-ta komandaning ichidagilar. Fikri o'zida turaveradi, qochib ketib qolmaydi u. Agar gapirishga imkoniyat qolmasa, hech qanday bir tuzuqroq variant qolmasa, unda javob berishingiz kerak. Men sizni yomonlayotganim yo'q. Bu narsa bizning o'yinda bo'lib turadi. Bunaqangi holatlarga hamma ko'nikib ketgan, atrofdagilar bilishadi. 2-3 6-chi raund. Altı round. 5 round natijasi biraz 2-3. Nima yamdirdim? Bu o'yin shunaqa o'yin, shunaqa. Qaysi tur paytlarda oddiy savollar ham pand berib qo'yadi, qaysi tur savol paytlarda
qiyin savollar yoki misol noto'g'ri yo'lga ketib qolish ham bor. Noto'g'ri yo'lga ketib qolish ko'p hollarda qani qayer tushdi? Sherali Tursunov. Sherali Tursunovga bu qarsanglar, bu yigit Zakovat klubida bir necha yil o'ynagan. Hozir mana kattagina domla bo'lib qolganlar mana. Terdu universitetini o'qituvchisimi shunaqa deb yozgan o'qituvchilik qilar ekanlar hozir. Sherali savoli. Sizlarga ancha yaqinroq savol deb o'ylayman. O'zbek xalq og'zaki ijodida qushlar ko'p hollarda o'ziga xos timsollar qilib berilgan. Masalan, Simurg yuksaklik timsoli, anqo qushi kamyoblik timsoli, qaldirg'och ezgulik va hokazo. Shunday bir qush borki, uning yoqimsiz ovozi noxush ovoz timsoli bo'lib e'tirof etiladi. Bu qush haqida aytilgan maqolda uning yoqimsiz ovozi ideal ovoz sohiblariga tenglashtiriladi. Diqqat, savol, u qaysi qush? Vaqt ketdi. Masalda tovus ovozi ham anaqa. O'zi chiroyli. Ovozi xushlik bo'ladi, juda xush bo'ladi. Xo'p, qaysi maqol bo'ladi o'shunda? Ideal ovozga tenglashtirilgan deyapti o'shanga. Masalga qani bora? Sen ovozing chiroylisanmi? Qizil shtommi yoki ovoz qanaqa? Xalqimiz kechodi deyapti. O'zimizda maqol bo'lishi kerak-da, uni ovozi o'zimizni uni ovozidan nimadir yaxshi. Ideal ovoz. Yoqmaga ibora bor bizda. Ideal ovoz. Shuni bilmay odam aytadi. Sen ovozing ideal ekan. Ovozing yaxshi ekan degan ma'noda birorta qush ishlatamiz. Semur o'limni olib keladigan qanaqadir qarg'a qarg'ami? Pozitiv bo'ladi o'zi. Chaqalaymi? Ovoz yaxshi emas, lekin yo'q, chaqalay ham. Chaqalay bizda yo'q. Bizda o'sha bizning geografiyamizga to'g'ri kelmaydi. Xalq og'zaki ijodida qaysi qushlar ko'proq yozilgan? Tovus, tovus bormi bizda xalq og'zaki? Bor, bor. O'zi chiroyli, lekin ovozi haddan tashqari xunuk bo'ladi. Lekin maqol yo'qdi. Qush chum-chum. Boy o'g'li bor, yapaloq qush bor. Tovus. Tovusning ovozidek. Tovusdek, ovozingiz ovozdek. Qani? Javob eshitamiz qizlar. Muhtaram boshlovchi Nodira Bahromovadan eshitamiz javobni. Marhamat Nodira. Xo'p. Bizning fikrimizcha, bu qush tovus. Qaysi maqol bor tovus haqida? Maqola eslaganim yo'q, lekin ertaklarda ko'proq maqol emas, bir qanaqadir ibora ishlatiladi xalq orasida. Shu masalan, tovusni bilamiz, ko'rinishi juda chiroyli bo'ladi. Balki shundan kelib chiqib ham aytilgandir. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. Yoqimsiz ovozda aytilgan qo'shiqchiga nisbatan bitta ibora bor. Qarqonoqdan bulbul chiqibdi-ku deydigan. To'g'ri javob qarqonoq edi. Qarqonoq edi. Uchuv tor. Bu qarsaklar Sherali Tursunovga deb bilaman. Madinaxon. Madinaxon, o'ynaymizmi yo'qmi? O'ynaymiz. Ketdik bo'lmasa, ketdik. 7-chi raund. Nazokat Abdusaidova. Demak, Nizomiy universitet talabasi Nodira Turg'unova, O'zbekiston davlat jahon tillari universiteti talabasi Bahromovasi bor Nodira. Nodira qizlarning guruhi qayerga tushdi? Muzayam Axtamova. Bu savolni Muzayam va Azamat Axtamovlar jo'natishgan Qorovul bozordan, Buxorodan. Bir milliarder Afrikadagi eng qashshoq davlatlarga moddiy yordam berish uchun ularga dori-darmonlar yubormoqchi bo'ladi. Yuboriladigan hamma dorilardan bir nusxadan unga ko'rsatishadi. Hammasi yaqinda ishlab chiqarilgan sifatli dorilar. Ammo dorilardagi bir xususiyatni tekshirib chiqqach, dorilarni yubormaslikka qaror qiladi.
ularni qiynab qo'yishdan cho'chigan. Keyin boshqa sohada yordam bera qoladigan fikrga keladi. Diqqat savol. Nima? Uni fikridan qaytargan vaqt ketdi. To'qqorin yetish kerak edi. U dorini to'qqorin yetish kerak. Ochqorin ochqorin yuboradi. Ochqorin yuboradi. Avval birinchi to'yib ochqorin yuborish kerak. Qorin to'g'ash kerak birinchi, to'g'rimi? Yana boshqa bo'lmasin. Variant aytib o'qiganmidingiz yoki variant? Demak, yo'q. Xo'p, dorilarni to'qqorin yetish kerak. Boshqa yo'l yo'q. Xo'p, keyin ovqat jo'natadi yoki oziq-ovqat pul nimadir. Biz bizga bu dori emas, asosiy kesak doridagi pul emas, Afrika kesak. To'qqorin yetish bo'ladi. Bir qashshoqligiga aniq urg'u berib ketildi. Aksiyon variant shu. Muhtaram boshlovchimizda javob undan oldin javob beramiz. Aytayapman-ku, bugun nima bo'ldi shu qizga? Nimadir bo'ldi shu qizga? Qani marhamat javob bering. Ha, kutmayapsiz ham oxirgacha. Javob beravering, marhamat. Javobni Nazokat Abdusaidova beradi. Demak, eng qash juda ham qashshoq davlat deb aytib o'tildi. Demak, ko'pincha dorilar asosan to'qqoringa ichiladi. Shuning uchun bu dorilarda to'qqoringa ichilsin deb o'sha instruksiyasida yozilgan bo'lganligi uchun birinchi ovqatdan yordam berishga qaror qiladi va bu dorini yubormasdi. Qaysi o'qigan paytimda qaysi jumla sizni bu fikrga undadi? Qaysi jumlam sizni mana shu fikrni birinchi soniyada yo'q aytdingiz-da, o'shanga aytyapman. Qashshoq mamlakatga dori yuborilayotgandan shundan shunaqa xulosa yasadingiz. Yo'q, o'sha savol evolyutsiyasi davomida shu o'qiguningizcha fikr shakllanib keldi oxirigacha. Oho, evolyutsiya. Yo'q, aniqa shu savolni borishi davomida oxirigacha yetib borguncha sekin-sekin yetilib bordi, chunki oxirida ko'rmasdan. Bu qarsaklar sinimiz Nazokat Abdusaidovaga edi. Bilaman, endi esa to'g'ri javob. U dorilarni tekshirib, yozuvlarini o'qib chiqadi. Hamma dorilarni to'qqoringa ichish kerak deb yozilgan. Yozuv to'g'ri qolib turgan qaytadi. Axir ular bir umr to'yib ovqat yemaydi-ku deb boshqa fikrga o'tgan. Uchuv tor. O'zi Nazokatda shunaqangi bir tabiiy xususiyat bor. Hech kim bilmagan, hech kim yurmagan ko'chalardan fikrlarini jamlay oladi, hech kim kutilmaganda javoblar beradi. O'tgan o'yinda ham bitta shunaqa javob bergan edi. Bugun ham mana shunaqa javob bo'ldi. O'ylaymanki, bu hali boshlanishi, hali biz qizlar bilan oxirga yetkizganimiz yo'q o'yinda. Qani Madina, qo'lga beringlar, ketdik. Ketdik. 8-chi raund. O'tgan savol demak jamoaga 1 million so'm pul keltirdi. Bu Nazokatning javobi, Abdusaidova Nazokatning javoblaridan jamoa hisobi yana 1 million so'm bilan boyidi. Qayer to'xtadi? Ahadbek Madrahimov. Aslida bu savol ham ikki kishi nomidan, Ahadjon aka va o'g'illari Azizbek nomidan kelgan. Otani hurmatlab, otadan oldim ayta olmayman. Otam g'oya muallifi deb otani alqab mana suratlari bilan yuborganman. Gerdek turgan inson Ahadjon aka. Shunday o'g'il bilan gerdek yuring. Demak, ota bolaning savollari. Bir o'ta mashhur inson haqida yozilgan 8 qator she'rga, aniqrog'i vasiyatga quloq tuting. 8 qator kelishganmiz-a? 8 qatori.
Afsonalar yaratmang mendan, xavotirim aslida shundan. Maqtaganni suymayin jinim, ermaklardim chiqarib tilim. O'lsam yoqing ruhsiz jismimni, yod olsangiz yetar ismimni. Shamollarga savring kulim, shu men uchun sharafli o'lim. Diqqat savol, bu qaysi mashhurning vasiyati vaqt ketdi. Einstein bo'lishini chiqarib tilim degani uchun Einstein. Alfred Nobel ham yoqib meni soch o'yilar degan vaziyatni yo'q chiqarib tilim deyapti. Eng mashhur surati turmush tilini chiqarib. Aynan Nobel ham yaxshi. Dinamit Nobel haqida to'chni eshitganman-da. Yahudiydi, u yerga ko'milmaydi Einstein. Ganjam tushish mumkin. Afsona yaratmang deyapti. Afsonalar bilan bog'liq shaxsmi yoki? Einstein yaxshi yana variant. Alfred Nobel. Qaysi afsona bo'lgan odam? Afsona atrofida afsonalar. Xavotirmasida shunda. Maqtanganni suymaydi. Mashhur odam o'zi yozmagan bu, odam haqida yozilgan. Demak, uni qaysidir xususiyatlardan, shamollarga tegishli ishlardan keltirib chiqib, kelib chiqib yozilgan she'r. Shu men uchun sharafli. Nobel unaqa degani bilan Nobel yozgan yo'q. Men deb aytgandan keyin anaqa tipi skromniy bo'lganligi uchun yondirib yuborish kerak-da. Oddiyroq yashagan. Sharafli o'lim. Einstein yoki Nobel? Einstein. Ganzi ham yaxshi mahatma Ganzi. Lekin tilimni chiqarib tilimni nima kerak deyapti? Eng mashhur rasmi. Maqtanganni suymayman. Gazetaga olishmoqchi bo'lganda tilini chiqargan. Juda oddiy yashagan. Nobel ham lekin. Ovoz eshitilmaydi Daryoda. Marhamat, javob. Javobni Nodira Turg'unova beradi. Qaysi mashhurning vasiyati? Albert Einstein bizga tilini chiqarib tushgan surat juda ham mashhur tarix. A tilini boshqa insonlar ham chiqarishi mumkin u. To'g'ri javob Albert Einstein. To'g'ri to'qsa. Muzaffar Husanxo'jayev, Muzaffarbek. Baba. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Juda ham yaxshi, mazza qilyapman. Qizlar yaxshi o'ynayaptimi? Zo'r o'ynashyapti. Ha, qizlarimiz shunaqa, yoshroqu, lekin hali kelajagi bor bu qizlarning. Kapital bankda ham juda aqlli qizlar bor-da, men bilaman. Bitta qizlarga bag'ishlangan bir ko'rsatuvimiz ham bor. Shunaqa rejalarimiz bor. O'sha yerdan qizlarimizdan ham chiqishi mumkinmi? Shunday bilimli insonlar. Chunki men bilaman-da juda ko'pchilik sizlarning korxonalarda qizlarimiz ko'p, ayollarimiz ko'p, hammasi aqlli, xushli insonlar. O'shalardan ham komanda yig'ish mumkin deb o'ylayman. Rahmat, yig'amiz. Xudo xolasa, xudo xolasa. Bo'ldi, kelishdik. Hisob 4-4, 9-chi raundni e'lon qilaman. Bizda to'rtta savol qolgan. Qaysi biri tushishini esa hozir bilamiz. Qayer tushdi? Ha, Marat Mamutov. Marat Mamutov Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahridan akademik litsey o'qituvchisi. Mana oilasi bilan tushib yuborgan. Mana shu suratdagi Marat, bir paytlar bizga birinchi yozgi mavsumda ham bir savol yuborilgan, savolning yutgani deb paytda ham. Hozir uni bilimdonlar bilan hisobi 1-0. Diqqat. Maratning savolini o'qiyman. Marhamat. Romb tasvirlangan qo'l suratini tomosha qilishingizni so'rardim. Bu surat 2013-yilda ishlangan. Qo'l sohibi reklama plakati sifatida shu suratni chop ettirgan. Chunki u har uchrashuvda va yig'inlarda qo'lini shu tarzda ushlagan. Diqqat savol, bu kimning reklama plakati deb o'ylaysiz? Vaqt ketdi. Reklama plakati Romshay rasmlaridan qilyapti. Puzzle. Nimaga o'xshaydi? Windows'ga o'xshaymaydi? Nimaga Rom? Belgiyaga o'xshaymaydi? Rom shaklida. Nimani belgilari? Windows. Qaysidir mashhur kompaniyalar. Masalan, tipiga o'xshash. Ammo kiyimga ham qaranglar, yangilari keng turibdi. Papaga o'xshayapti, lekin qanaqadir dini, dini inson emasdan. U reklama nimaga kerak? Reklama kerak bo'lmaydi unga. Har doim qo'lini shu holatda.
Hoş, reklama. Tepasda hem itibar berilir. Atrofda ilerisi kırılga bilir. Binanın tepası... Yok, binanın asırlayan reklama bu. Öyleyli, öyleyli. Kimle şuna kanamadır o yana? Rom şekilde. Rom şekilde. Kımat bakatoş, rom. Tak. Kararga geliş kıyım bu yan buranlarsan öyle yaptırken bu adam. Kastır, firman. Nege bu kopriğini tagi gibi tasvirlenge? Brata kampanyası. İki yaş gerek. Bolş gerek. Dini tarafı kim yaptı? Aynen şahs duraldı mı? Dapanitim qo'shimcha mening. Ha, kimning qo'li bu? Yoki klub yo'q. Yo'q, bir narsa ham zo'lamaymiz. O'yling. Agar shuna qila qolaylik. Bitta o'qib bersanglar, savolingiz. To'xtaram boshlovchimiz. Hali 1 daqiqa tugamasdan qo'shimcha vaqtga o'tib ketyapsizmi? Marhamat, nima demoqchisiz? Eshitaylik. 1 daqiqa vaqtimizni olmoqchimiz. Iloji bo'lsa savolni qaytarib bersangiz yaxshi bo'lar. Xo'p, 1 daqiqa qo'shib beramiz. O'zingizlarniki u. Kredit, predit degan joylari yo'qmi? Bo'ldi. Demak, sizlarga qo'shimcha o'zingizlarning savollaringiz uchun savol o'qib beraman. Bu surat 2013-yilda ishlangan. Qo'l sohibi reklama plakati sifatida shu suratni chop ettirgan. Chunki u har uchrashuvda va yig'inlarda qo'llarini shu tarzda ushlashni yoqtirgan. Bu kimning plakati, reklama plakati deb o'ylaysiz? Vaqt ketdi. Har doim yig'iladi shu holatda qilgan. 2013-yilda qanaqa davrda yashayotgan odam bu? Kimning reklama plakati? Hozir ham trik bo'lishi mumkin. 2013-yilda. Papa Rimskiy, hammani teng bilaman, tengini qulaman degandek. Qaysidir qurilish kompaniyasi emasmi? Uchrashuvlarda, yig'inlarga ko'p boryapti. Uchrashuvlarga nima? Demak, jamoatchilik tinglayapti, eshityapti, o'tirib olib nimanidir gapiryapti yoki politik, politik bo'lmasa? Nimaga politikda ishlangan aynan bo'lmasa? Nimaga rom? Qanaqada kompaniyani belgisi bo'lish kerak-da, romp. Agar kompaniyadan ketadigan bo'lsak. Nikola Tesla, Ukrainaning Tesla masalasi, kompaniyasi Elon Musk bunday ketadi-yu, bunday bo'ladi. Yo'q, menimcha. Hozir boshqa variantimiz bormi? Nimaga o'xshayapti? Kimga beramiz, qaysi variant yaxshi? Audi nima, biron nima? Yo'q. Asoschi, asoschini o'zi berish kerak. Bir daqiqa ham o'tdi, ikkinchi daqiqa ham o'tdi. Marhamat qizlar. Muhtaram boshlovchi, taxminimizcha bu Elon Musk'ning qo'li. Bu demak erkak kishining qo'li deb o'yladinglar buni. Qabul qildik va aniq javob ko'tamiz. Atrofdagilardan so'rab qo'yay, bilasizlarmi? Xor bo'lib, qani Angela Merkelning qo'li bu. Ekranda o'sha qo'l egasi Germaniya kansleri 2013-yilda reklama plakat chiqaradi va buni devorga mana shu ko'rinishda muxlaydi. Shunida, shuni aytadilar-da. Qarang, to'rov ol, to'rov 5. To'rov 5. Nima qilamiz endi? To'rov 6 og'zimdan chiqib ketdi, ish qilib bo'lmasin endi. Qo'rqib ketdik. Reklama plakat chiqarganmi? Mana sizlarga mantiq ishlashi qizlar. Mantiq ishlashi yo'lini sizlarga o'rgatay. Reklama plakat chiqarganmi? U demak, u siyosatchi, o'zini bir qandaydir saylovlarda qatnashayotgan inson. Keyin qo'lini qarash kerak edi. Qo'li g'alatiya, yenglari osilyotibdi dedinglar. Ikkita variant bo'lishi mumkin. Birinchisi bu ruhoniy, Rim papasimi kimdir bo'lishi mumkin. Ikkinchisi esa bu qiz bola ayol kishi bo'lishi mumkin degan fikr kelmadinglar. Ayol kishi bo'lganda yana kim bor deb 2013-yilda o'z nomzodini qo'ygan Angela Merkel xonimni qo'llarini tasvirlagan juda ko'p. Mana siz uyingizga boringda kechqurun. Angela Merkelning qo'llari deng hamma yoqda dunyo bo'yicha egallab tashlagan. Hamma uchrashuvda qo'li mana shunday turadi uni. To'g'ri 5. 10-chi raund. Charchab qoldinglarmi? Bu savol sizlarga ancha osonlik qilsa kerak deb o'ylagan edim. Chunki juda mashhur ma'lumotda bu. Jamoa ana klubni ham ko'rdinglar, xor bo'lib aytdi o'zi ham. Angela Merkel.
Abdulaziz Sultonov. Abdulaziz Sultonov, shu yerda o'zi ham. Qani Abdulaziz oldiroqqa chiqing. Qani siz, ha mana. Zakovat klubini a'zolaridan bo'lgan, hozir bizdan Maryland universitetida magistraturada o'qiyapti. Hozir nima keldingiz bu yerga? Nega bu yerda emassiz? O'qishda ta'til berilgan edi, vatanni sog'inib, oilani sog'inib, zakovatni sog'inib keldik. Ko'kchadek joy ekanda, Amerika ham. Xuddi shunday. Kartochka bozorga tushganda g'ir-g'ir ketib turadigan. Endi anchadan bir savol yuboradi bu yigit. Amerikada bekor yurganing. Sizga aytmoqchi bo'lganimki, Amerikadan ko'proq bizga haligi video savollar yuboring. Bo'ldi, uni ham albatta qilamiz. Qiling, o'sha yerdan jo'nating. Hozir bundan osoni bormi? Shunday olasiz, shunday jo'natsangiz, 1 minutda bizda bo'lib turibdi. Amerikada yashayotganimda ham, hamma narsa yetarli bo'lsa ham, bir bo'lak narsa doim yetmay turdi. Bu zakovat nazarti, zakovatni zavqi, zakovatdagi do'stlarim. Mana bugun ham o'yinda qatnashyapman, tomoshabin bo'lib. O'zim o'ynagim kelib ketyapti. Sizni taklif qilganimda, sizni bugun ko'rsatuv, bugun kechqurun ketaman, ertalab ketaman bugun dediz. Kelavering, kelavering deganda nima maqsad ko'zlaganimni bildingizmi? Xuddi shunday. Shu gaplaringizni eshitmoqchi edim-da. Rahmat, rahmat. Oqiyol sizga, eslama o'qishdan tugatib keling. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar. Zakovat doim shunday birinchi trendda bo'lsin. Jamoaga omad. Rahmat. Endi bu yigit sizlarga qiynaydimi savol bilan yoki yo'qmi, men bilmayman. Lekin majburman Abdulazizning savolini o'qishga. Yevropa va AQShda osmon upar binolarning har yo'lagida ikkitadan lift harakatlanadi. Eng qizig'i bitta lift bo'sh, ikkinchi liftda esa odamlar tirband navbatda turishadi. Diqqat, savol. Nega liftlarda bu holatni kuzatish mumkin? Vaqt ketdi. Muvozanatni saqlab turish uchunmi? Elektr energiyani tejash uchun. Zaxira bo'lsa-chi? Yoki ishlamay qolganda ikkinchisidan foydalanish uchun asrab turarmi? Bittasi bo'sh, bittasi odam chiqmayapti. Bittasi odamlar chiqmasligi sababini ko'rdi. Yo'q, yuklar uchun, bittasi odamlar uchun. Odamlar chiqmadi. Yuk tashish uchun alohida og'irligi ham bor. Bu odamlar uchun. Bittasi aytaylik faqat oiladan iborat. Yo'q. O'zingizlarning yelkalaridagi shuga miyangizga ishonib javob berishingiz kerak. Qani 5 ta qizimizdan nima fikr eshitamiz? Marhamat. Biz ham kredit vaqtini so'rab ko'rmoqchi edik. Ana umid aytdim-a sizga. Bitta boshlab bersanglar bo'ldi. Xo'p, beramiz. Beramiz, gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, mana qaranglar, bir marta o'qib bersiz. Xo'p, Yevropa AQShda har bir podyezlarda osmonopar binolarni har birida ikkitadan lift harakatlanadi. Eng qizig'i bitta lift bo'sh bo'lsa ham, ikkinchi liftda odamlar tirband bo'ladi, navbat bo'ladi. Lekin ikkalasi ham ishlaydi. Diqqat, savol, nega liftlarda bu holatni kuzatish mumkin? Vaqt ketdi. Ikkalasi ham ishlaydi. Har bitta podyezda, har bitta binoda haligi osmonopar binoda zinadan foydalanish iloji yo'q. Energiya manbayi boshqacha bo'lsa, misol uchun, bo'lishi mumkin, bittasi elektr tokiga chiqsa, bittasi odamlarga energiya manbayi qaysi tarafdan kelganini nima farqi bor? Prosta. Xo'p, hozir ham bor bu narsa. Hozir ham shunaqa. Bittasi odam har bitta binoda ikkitadan turibdi, qarama-qarshi yo yonma-yonligining ahamiyati yo'q hozir. Bittasi bo'sh turyapti-da, bittasidan foydalanishyapti faqat. Xo'p, bizda qanaqa variantlar chiqdi? O'zimiz variantlarimizni ishlab ko'raylik. Binoni arxitekturasi bilan bog'liq emasmi? Masalan, bittasi zapasga turibdi. Har bir yo'lda ikkitadan lift bor, bittasi to'la, bittasi bo'm-bo'sh. Nega?
İkalasam işlab turibdi. Odam ikalasam ishlaydigan asosisi. Undan keyin bekor odamlar bekor qilingandan keyin. Birorta kino bo'lsa yaxshi emasmi? Beshik odamlar iftozda bo'lishi kerak. Bittasi yuk tashish uchun mo'ljallangan, bittasi odam tashish uchun mo'ljallangan. Yevropa qishdi. Alohida alohida masalan, hayvonlarni olib yurish mumkin, uy hayvonlarini. Nimaga bo'sh bo'ladi unda? Undan nimaga bo'sh bo'ladi? Mumkin ham kimdir olib chiqish kerak deb aytadi. To'g'ri, liftda ham odam yuk bo'lsa ham odam olib chiqish kerak o'z. Vaqt tugadimi? Marhamat. Muhtaram boshlovchi, o'zim javob berib ko'raman. Marhamat. Demak, ikkita liftning borligining asosiy sababi birinchi liftga hamma chiqadi. Agar o'sha lift buzilib qolsa, keyin ikkinchisidan foydalanishadi. Bilamiz, osmonopar binolarda zinadan foydalanishning iloji yo'q, chunki 100-chi qavatga menimcha sportsmenlar chiqishi ham amri mahol. Shuning uchun birinchisi, ikkinchisi doimo zaxirada turadi. Bitta lift tushundim sizni. Ikkinchisidan foydalanish. Tushundim. Abdulaziz endi bugun sizlarni tushunglar kiradi, aniq. Aniq kiradi. To'g'ri javob. Birinchi lift faqat tok sonli qavatlarda to'xtaydi. Ikkinchisi faqat juft sonli qavatlarda to'xtaydi. Bu bilan liftni har qavatda to'xtab, odamlarni kuttirishni oldi olinadi. To'g'ri 6. To'g'ri 6. Ha, bo'sh bo'lsa, demak ular toqqa chiqadiganlar uchun, toqqa chiqadi, hech kim chiqmaydimi? Demak, hamma juftga ketadimi? O'shada. Bugungi o'yinimiz 4-6 hisobida chiroyli o'yin bo'ldi, ammo bilimdon qizlarimiz yutqizishdi. Savol mualliflarini e'lon qilib qo'yishimiz kerak. Ular ham bugungi o'yinimizga g'alabaga asosiy hissa qo'shgan insonlar. Birinchi raundni yutgan Nafisa Misriddinovaga 1 million so'm. Pardavay Umurzoqovga 2 million so'm. Momin Shukurovga bilet savol uchun. Demak, 3 million Sherali Tursunovga, 4 million Marat Mamutovga, 5 million Abdulaziz Sultonovga, 6 million bekor kelmagan ekan mana. Yo'l kirani yarimi chiqqan bo'lsa hamda Hannada. Sizlarni tabriklaymiz, hurmatli muxlislar. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Yanada kuchliroq, qiziqarliroq savollardan yuboringlar. Sizlarga bosh homiyimiz, demak, Capital Bank o'z pul mukofotlarini topshiradi. Buning uchun bizga telefonga sim qo'ying. Mana shu telefon orqali biz bilan bog'lanasiz va sizga biz pullarni qanday topshirish kerakligi yo'l-yo'rlarini o'rgatamiz. Xo'p, eng yaxshi savolni bilyapsiz, bizda bosh homiy aniqlayapti. Bu yerda ularni vakillari ishtirok etmoqda. Muzaffar Husanxo'jayevga so'z. Muzaffar, savollar umuman bugun qanaqa bo'ldi? Eng yaxshi savol bu birinchi savol bo'lgan Fransuz o'y to'g'risida. Sog'liq haqidagi savol. Nafisa Misriddinova, sizni savolingizni bosh homiy tomonidan e'tirof etilishi, demak, sizga qo'shimcha 5 million so'm pul keltirdi. Tabriklaymiz. Eng faol bilimdonga O'zbekiston temir yo'llar aksiyadorlik jamiyati tomonidan 5 million so'm tortib qilinadi. Xo'sh, buni egasi kim bo'ladi? Marhamat. Assalomu alaykum, muhtaram boshlovchi. Assalomu alaykum. Eng yaxshi o'yinchiga kelsak, men mana shu o'yindan oldin bir maslahat so'raganda Madinaga aytgandim, mana shu nazokatni ko'proq eshitib turing. Kam gapirar ekan-u, lekin kerak gaplarni gapirar ekan degan ma'noda bir gapirgan edim. Bugun menimcha mana shu o'yinda 2-4 hisobidamidi shu eng katta bir burilishni yasab berdi nazokat. Sizning fikringizcha nazokat Abduvohidova. Abdusaidova. Aha. Abdusaidova. Eng yaxshi o'yinchini endi men ham nazokatni tanlayman, chunki o'sha boyagi protsess hammaga menimcha ma'qul bo'ldi. Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universiteti 3-chi bosqich talabasi Nazokat Abdusaidova, tabriklaymiz. Qo'shimcha sizga 5 million so'm mukofot topshiriladi. Yurtimizda bilimli insonlar soni ortaversin.
Bolalarimizga o'qishga, bilim olishga sharoit yaratib beraylik azizlar. Ularga kelajak ilmli kishilarniki ekanligini har kuni o'qitiraylik. Yoshlikda kitob o'qib o'sgan bola kelajakda kitob o'qimay ulg'aygan bolalarni ishlatadi degan aqidani eslatib turaylik. Bugungi rejalarimiz shu. Yana zakovatda ko'rishguncha omon bo'ling. Rahmat.